Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Men bitta live o'yin o'ynab, hozir o'zimni o'yinimni ko'rsatib bermoqchiman, lekin bitta narsa zaryad 5%, internet yaxshi ishlamaydi. Telefonim A12, lekin ko'p yutaman men live o'yinlarda. Hozir sizlarga endi o'zim qo'yib bermoqchiman. Tak. Various Phantom. Mana shu ovozni yo'qotishimiz kerak-da hozir. Ketdi, boshlandi. Boshlansin. Tak. DS26 o'ynaganimga 1 yil bo'ldi. Tak. Mbappe, Kante. Mana o'zi qatishda boshlayapti-da. Ular olib ketmaymikan g'oliblikni. Tak, hop. Hop. Hop, Dembele bir vaziyat. Gol. Telefonim A12 bo'lganligi uchun nima deydi, muxlislar haliga jonli emas. Telefonim agar hozir shunaqa nima deydi, nimasini qo'yib olsam, shu funksiyani muxlislar qimbillab tursa, jonli bo'lsa, keyin telefon nima qilishni boshlaydi, ham qatadi, ham nima chiqib qoladi. Wi-Fi da nimasi chiqib, internet yaxshi ishlamaslikni boshlaydi. O'yin ham uncha bo'lmaydi. Hozir ham zaryadi ozginaligi uchun qatyapti. O, De Bruyne uranmadi. Tak. Donnarumma, Van Dijkdan kim? Hop, Rodri. Oladimi? O, yana Dembele ketdi. Yetib boradimi? Yetib bordi. Hop, gol. 2ta golurdimi Dembele? Tak. Qo'yarga endi hurmat yuzasidan va xilgi o'yinlarda ajoyib narsada, masalan, live o'yinlar ko'p o'ynayman. Bir marta shunaqa voqea bo'lgan. Men endi u brat xullas yutib ketganda, birinchi taymda 3 ta gol urgan, hali kulaverganda, emoji faqat kulgan. Emojasida kulavergan, keyin men ikkinchi taymda tak 4 ta gol urib qo'yganman-da. Sras ketib olganki, oxirida pauza qilib, oxirgi golda urib bo'lgandan keyin mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun sizlarga tavsiya etmayman. Ya'ni o'yinda golni qaranglar, Bellinghamdan juda ham chiroyli gol bo'ldi. Fantastik gol, ko'rib qo'yaylik. Aka ham so'rashgisi kelmayapti men bilan. Tak. 63 tezlikda gol bo'lyapti. 19 metrmi, necha metrdan. Shunaqa hozir o'tlab ketib qoldim. Gapni boshqa joyga aylantirib yubordim. Hech qachon, har doim sizlarga tavsiya mana shu qo'lda tashlashib qo'yinglar, chunki hozir ham ishonch yo'q. Ikkinchi taymda balki qayerdan bilarman yutqizib qo'yishim mumkin, to'g'rimi? Bo'ldimi? Futbolchilarni almashtiryapti shekilli. Bizda mana De Gea, Cannavaro, Aitnori, Reyson, Valverde, Fidalgo, Yildiz, Vinicius Junior. Bo'ldi, tugadi. Shunaqa xullas.